Bugun gapiradigan mavzuyimiz juda ham muhim narsa, lekin ko'p kishi bu haqida gapirgisi kelmaydi. Keling bugun porno qaramlik haqida gaplashamiz. Va bugun men sizga qanday qilib pornografiya sizni degradatsiyaga olib kelishini, dopaminingizni tushirishini va qanday qilib sizni depressiyaga olib kelishini aytib beraman. Videoni davom ettirishdan esa men sizdan ataga ikkita narsani so'rayman. Agar bu videoga hali like bosmagan bo'lsangiz, like bosib qo'ying va menga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obunani tekshirib qo'ying. Biz esa davom etamiz. Kech o'ylab ko'rganmisiz? O'zi odamlar nimaga pornografiyani ko'rishadi? Bu seksni o'rni bosadigan narsami yoki esa umuman boshqa muammomi? Nimaga pornografiya ko'rasiz? Ko'p odamlar bu savolga javob berisha olmaydi. Chunki 80% odamlar masturbatsiyani xohishdan emas, zerikkandan qilishadi. Va bu masturbatsiyaning eng yomon stadiyasi. Masturbatsiya qanaqadir ma'noda bizni genimizda yozilgan, lekin 21-asrda bu narsa o'zini cho'qqisiga chiqdi. Hozir internetda pornografiya shunchalik ko'pki, siz buni tasavvur ham qila olmaysiz. Har yili porno industriya $100 milliard ko'proq pul topadi. Statistika bo'yicha esa odamlar porno saytlarga Instagram, TikTok, YouTube birlashgandan ham ko'proq vaqtlarini ketkazishadi. Buning asosiy sababi nima? Birinchi va eng katta muammo bu telefonlar va gadjetlar. Hozirgi gaplarim qanchalik jirkanchlik bo'lmasa ham, statistika bo'yicha yoshlar 10 yoshdan boshlab pornografiya ko'rishni boshlashyapti. Ham O'zbekistonda bu yoshlar sal kattaroq bo'lishi mumkin, lekin butun dunyo bo'yicha statistika shunaqa javob beradi. Va internet tufayli bu narsa ommaviy bo'lib qolyapti. Bolalar uchun pornografiya ko'rish bu qanaqadir oddiy narsa. Ular bu narsani yomonligini bilishmaydi va ko'rishni davom ettirishyapti. Va bu gaplarim nafaqat o'g'il bolalarga, balki qiz bolalarga ham tegishli. Pornografiyani 60% ni o'g'il bolalar ko'radi, qolgan 40% esa qiz bola auditoriyasi tomosha qiladi. Agar siz 10 yoshdan 16 yoshgacha bo'lsangiz va pornografiya ko'rishni to'xtata olmasangiz, hech bo'lmasa bu narsani kamroq qiling. Zerikkandan masturbatsiya qila ko'rmang. Yoki esa tezroq uxlash uchun bu ishni qilmang. Masturbatsiya sizni dopaminingizni olib qo'yadi va bundan keyin siz o'zingizni juda ham yomon his qilasiz. Masturbatsiya va dopamin haqida ozgina statistika. 1980-yildan beri o'g'il bolalarning dopamini 30% ga pasaygan. Bu juda ham yomon degani. Tasavvur qilyapsizmi? Siz 5 ta dona tugmani bossangiz, xohlagan porno video ko'rishingiz mumkin va qanchalik ko'p ko'rsangiz, keyingi safar shuncha nooddatiyni ko'rgingiz kelib qoladi. Shuning uchun men porno qaramlikni narkotik bilan tenglashtiraman. Ha, bittasini zarari kamroq bo'lishi mumkin, lekin siz bularni boshlasangiz, ikkitasiga ham o'tirib qolasiz. O'tirganingizdan keyin yana va yana boshqachasidan xohlaysiz. Keyin esa bu narsa zinoga olib keladi. Nimaga men pornografiyani sigaretdan va spirtlik ichimliklardan yomon deb hisoblayman? Sigaretning ustida sigaret sizni o'ldiradi deb yozilgan. Alkogolda ham xuddi shunaqa yozuvni topishingiz mumkin, lekin porno ko'rishdan oldin hech bo'lmasa biron marta shunaqa yozuvni ko'rganmisiz? Bu muammo butun dunyoda bor. Nimaga porno industriyani qonuni yo'q? Nimaga 18 yoshga to'lmagan bolalar sigaret cheksa yoki esa alkogol qabul qilsa, ularga shtraf kelishi mumkin? Nimaga 18 yoshga to'lmagan bola pornografiya ko'rsa, unga hech qanaqa shtraf kelmaydi? Tasavvur qiling, porno industriya har yili milliardlab dollardan ko'proq pul topadi va agar bunaqa qonun tushsa, ularning ham foydasi tushib ketadi. Ularning o'rnida siz shunaqa qonunni chiqararmidingiz? Albatta yo'q, chunki bu sizni foydangiz. Lekin men bu narsani noto'g'ri deb hisoblayman. Pornografiyani 18 yoshga to'lmagan odamlar ko'rishlari umuman mumkin emas bo'lishi kerak. Siz o'rtoqlaringizdan bo'ldi. Bugun sigaret chekishni va ichishni to'xtataman degan gaplarni eshitgansiz, lekin biror marta qaysidir odam sizga bugundan boshlab masturbatsiyani to'xtataman degandim ko'rganmisiz? Albatta yo'q, chunki odamlar bu narsadan uyalishadi. Bu katta muammo bo'lsa ham odamlar yechimini qidirishmaydi va xuddi hech nima bo'lmagandek o'zlarining ishlarini davom ettirishadi. Lekin odamlar bitta narsani unutishadi. Porno qaramlik bizni miyamizni g'alati pozitsiyaga qo'yib qo'yadi. Millionlab yil oldin bizning ajdodlarimiz qizlar bilan aloqaga chiqish uchun ular o'zlarini yaxshi ko'rsatish kerak edi. Qizni yonida ochko yig'ish kerak edi, qizga qanaqadir sovg'a berish kerak edi. O'shandan keyin agar ular bir-birlarini yaxshi ko'rib qolsa, ularda jinsiy aloqa bo'lishi mumkin edi. Hozircha siz 10 sekund ichida millionlab xilma-xil videolarni topishingiz mumkin. Sizning miyangiz bu haqiqiy odamlar deb hisoblaydi. Agar sizning miyangiz bu ekrandagi qizlar va siz ularni hech qachon ko'rmasligini bilganda, sizda hech qanaqa reaksiya bo'lmasada. Agar siz o'zingizni bu vaziyatda boshqara olsangiz va bu narsalardan uzoqlashsangiz, sizning dopaminingiz yana tepaga ko'tariladi va uylanganingizdan keyin uyalib qolmaysiz. Pornografiyaning eng katta zarari nima? Birinchi aytganimdek, bu dopamin tushishi. Qancha ko'p porno videolarni ko'rsangiz, hayotdagi qizlar sizga yoqmashligi boshlaydi. Pornografiyada hamma qizlar chiroyli bo'ladi, hayotda esa hamma qizlar ham sizga chiroyli ko'rinmaydi. Pornografiyada bo'lgan vaziyatlar hayotda bo'lmashi mumkin va siz bu narsaga o'tirib qolsangiz, hayotga kelganingizda depressiyaga tushib qolasiz. Chunki siz videoda ko'rgan narsalaringiz real hayotda boshqacha bo'lishi mumkin. Hayotda hammasi tez va zerikarli bo'ladi.
Pornografiyaning ikkinchi zararli tarafi bu qaramlik. Masturbatsiya davomida sizda juda ham ko'p dopamin chiqadi va bu juda ham oson va juda ham tez dopamin. Masalan, kitob o'qiyotganingizda ham sizda dopamin ishlab chiqariladi, lekin u shunchalik kamki, siz kitob o'rniga masturbatsiyani tanlaysiz. Va porno qaramlikdan qutulish ham oson emas. Sigaret chekadigan odamlar aytishi bo'yicha ularga sigaret chekish ancha osonroq bo'lgan masturbatsiyani tashlashdan ko'ra. Chunki hattoki sigaret ham masturbatsiyaga qaraganda ancha kamroq dopamin ishlab chiqaradi. Agar siz masturbatsiyani shu narsalar tufayli qilayotgan bo'lsangiz, siz uni tezroq to'xtatishingiz kerak. Agar siz uchun masturbatsiya bu har kun va zerikishdan qilinadigan narsa bo'lsa, siz uni tezroq tugatishingiz kerak. Agar siz masturbatsiyadan keyin o'zingizni yomon his qilsangiz, uyalsangiz, nimaga bu ishni yana qildim degan savollar bersangiz, sizni organizmingizga bu narsa kerak emas. Siz bu narsaga o'tirib qolgansiz va bu narsani tezroq tugating. Uchinchisi va eng yomon usuli, agar siz masturbatsiyani boshqarish uchun va yaxshiroq dam olish uchun qilishingiz. Masturbatsiya paytida siz dam olmaysiz. Dopamin chiqayotganda sizni yuragingiz tezroq urishni boshlaydi. Bu narsani qilganingizdan keyin sizni kuchingiz ko'payib qolmaydi. Siz lanchroq bo'lasiz. Va agar siz uylangan yoki esa erga tekkan bo'lsangiz va masturbatsiyani jinsiy aloqadan ko'proq tanlasangiz, bu narsa sizga kelajakda katta muammo bo'ladi. Juda ham ko'p masturbatsiya sizni bu hayotdan chiqarib yuborishi mumkin va siz chiroyli qizlarga o'rganib qolasiz. Men o'ylashim bo'yicha videoning eng qiziqarli joyiga keldik. Qanday qilib porno qaramlikdan qutulish mumkin? Hozir men sizga 3 ta tavsiya beraman. Birinchi bo'lib, Instagram, TikTok, YouTube'da ochiq kontent oladigan qizlardan отписка qilib tashlang va ularni kanaliga "Не рекомендовать этот канал" tugmasini bosib qo'ying. Maksimum o'zingizni bunaqa kontentlardan uzoqlashtiring, chunki siz oddiy bitta rasm ko'rib qolsangiz, yana porno ko'rgingiz kelib qolishi mumkin. Ikkinchi tavsiyam, har kun yutug'ingizni yozib yuring. Oddiy kalendarni yozing va bugundan boshlab men porno ko'rishni to'xtataman deng. Ikkinchi kunda, uchinchi kunda, to'rtinchi kunda yozib yuring. Pornografiya ko'rgingiz kelib qolsa, kalendarga qarang. Sizni miyangiz qanchalik qiyin yo'lni bosib o'tganini ko'radi va siz porno ko'rishni sekin-sekin to'xtatasiz. Telefonda yozishni tavsiya qilmayman. Eng zo'r yo'li bu bloknotda yoki esa kalendarga yozib yuring. Kalendarga qarab siz 4 kun pornografiyadan o'zimni uzoqlashtirdim. Agar hozir yana shu narsani ko'rsam, hammasini yana boshidan boshlashim to'g'ri keladi degan fikr keladi. Uchinchi tavsiyam juda ham oson. Qo'lingizga oddiy rezinkani kiyib oling va agar pornografiya haqida o'ylasangiz, o'sha rezinka bilan o'zingizni uring. Bu narsa sizni miyangizni orqaga qaytaradi va agar porno ko'rishni xohlasangiz, rezinka bilan siz o'zingizni fikrlaringizni yana to'g'rilab olishingiz mumkin. Pornografiya 21-asrda juda ham kuchli va yomon biznesga aylanib ketdi. Qizlar layklar uchun o'zlarini ochiq-sochiq ko'rsatishadi. Reklamalarga faqat chiroyli qizlarni chaqirishadi. Kinolarda esa har doim asal-asal qizlar bo'ladi. Chunki odamlar ularni ko'rganda odamlar mazza qilib yuboradi. Pornografiya kultga aylanmoqda. Hozirgi davrda agar sen xunuk bo'lsang, hamma eshiklar senga yopiq bo'ladi. Agar chiroyli bo'lsang, hamma eshiklar ochiq bo'ladi va bu achchiq haqiqat. Bu video bilan nima demoqchiman? Pornografiya ko'rishni to'xtating. Bu sizga yoqishi mumkin. Kimga dopamin chiqishi yoqmaydi, lekin ko'p pornografiya ko'rsangiz, sizga oddiy odamlar bilan gaplashish qiyinlashishni boshlaydi. Haqiqiy qizlarni siz mensimaslikni boshlaysiz, chunki sizni telefoningizdagi qizlar ulardan ancha chiroyliroq. O'zingizni, nafsingizni qo'lga oling. Bu videoni ko'rganingizdan keyin o'zingizga so'z bering. Hamma qizlardan отписка qilaman. Yomon kontent ko'rishni to'xtataman va bugundan boshlab umuman masturbatsiya qilmayman. Men bergan tavsiyalarim bilan siz porno qaramlikdan qutulishingiz mumkin. Birinchi, uchinchi kunlaringiz qiyin bo'ladi. Keyin esa porno haqida o'ylamaysiz va u sizga umuman kerak emasligini tushunib yetasiz. Siz bilan Aziz Habibullayev Togun Here kanalida edim. Agar shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang va kommentariyaga qaramlik so'z bilan bitta gap tuzing. O'shanda men siz shu joygacha videoni ko'rganingizdan bila olaman. Hammaga rahmat.